Assalomu alaykum, chorva YouTube ishqibozlari, Arzonchi aka muxlislari. Arzonchi akani kichkina o'g'illari. Orqangizga o'giring, bundan orqangizni. Bundan aylanib. Ha. Ha, qani, qani. Orqasidan ham ko'raylik, orqasidan ham ko'raylik. Ana. YouTube chorva ishqibozlari, mana Arzonchi aka muxlislari, Nazarbekda manzilimiz. Германский швед deysizlarmi, Голштин mi, Красный пояс lar, черный пояс lar, российский, hammasidan bor, hurmatli akalarim. Kelaverasizlar, dodda sigirlar Arzonchi akada bo'ladi. Nomerlarimiz 99 kodi bilan 106 4 4 Arzonchi akamizni nomerlari bo'ladi. Joning sog' bo'lsin. Mana bularni qaranglar, blandinkalari. Voy sani boting chiroyli degan. Voy mana buni qaranglar. Hurmatli akalarim, shunaqa sigirlar kimga kerak bo'lsa, kelaverasizlar. Arzonchi akamizda bo'ladi. Man bilaga nima deysizlar, man bilaga? Voy joning sog' bo'lsin, mashalloh. Ene, quloq nomerlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Narxlarini aloqaga chiqaverasizlar. Buzoqlarimiz 17 milliongacha, 13 milliondan 17 milliongacha. Semental gibrid, российский Голштин, mana formani qarang, mana turishini qarang, mana. Mana, hurmatli akalarim. G'unajinni doddalari. Kelaverasizlar, sigir qilib olasizlar, hurmatli akalarim. Sigir ham, g'unajin ham, hammasidan bor. Xudo xolasa, buqachalar ham keladi. Bir-biridan go'zallar. O'zim sotgan sigirlarni bolalari, hurmatli akalarim bular. O'zimiz sotgan mana shunaqa sigirni bolalari. 50 million, 60 millionga sigir olmasda, g'unajinlarni sigir qilib olaman degan akalarimga. Joning sog' bo'lsin. Kelaverasizlar. Bitta tortib qo'yadi shuni российский ni. Ye, sog' bo'linglar. Bitta tortib qo'ying shuni российский ni. Удар laridan. Bir короткий roq video qildik, hurmatli akalarim. Ana sigir. Joning sog' bo'lsin degan joylari mana shu bo'ladi. Hammasini bolalari bor, hurmatli akalarim. Hozir havo sovuq. O'shaning uchun tashqariga olib chiqmadik. Biz ularni ham ko'rsatib o'tamiz. Joning sog' bo'lgur. Kimga shunaqa sigirlar kerak bo'lsa, manzilimiz Zangiota rayoni Nazarbekda. Arzonchi akani fermalarida bo'ladi. Hozir buzoqlarni ham ko'rsatib o'tamiz bularni. Bir-biridan go'zallari. Joning sog' bo'lgur. Mana, hurmatli akalarim. Ana buzoqlar. Kelaverasizlar, ko'raverasizlar. Mana buzoqlar. Mana gibridni bolasi. Mana, voh voh voh. Voy joning sog' bo'lsin. Bu buzoqlarni hozir mana buqacha. Kelaverasizlar, hurmatli akalarim, naryoqda ham sigirlarimiz to'l yotibdi, naryoq qatorda ham. Har qanaqa razmerda bor. 25 ta, 30 ta sut beradigan sigirlarimiz bor. Kelaverasizlar, sog' salomat bo'linglar. Hurmatli akalarim, yaxshilikda ko'rishaylik.